Mana chakman ref mashinamizga, xaladelnik mashinamizga gaz bilan ustanovka qilib berganmiz, akamiz oldilar. Birinchi kun keldingiz, to'lovni qildik. To'lovni qildingiz, o'sha mana bugun 3-chi kun. Motor qismiga keladigan bo'lsak, Gilza, Porsche, zavodskoy gaznikini qo'yganmiz, redaktorlari koreyski bo'lgan, kompyuterni sistema bo'lgan. Xullas, pod garantiya sifatli narsalar bilan ustanovka qilib berganmiz. Sizga bu texnika qanchaga tushdi? Qancha to'lov qildingiz? Qancha muddatda ishingizni bitirib berishdi? Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasining kuzatuvchilari va obunachilari. Bugungi mijozimiz Xorazmdan Begzod aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Begzod aka, China Motorsda mana 8 metrli refrigerator, xolodilnikni sotib oldingiz. Sizga bu texnika qanchaga tushdi? Qancha to'lov qildingiz? Qancha muddatda ishingizni bitirib berishdi? Nimaga aynan bu texnikani oldingiz? Shu haqda o'zingiz ozgina fikringizni bersangiz. Bu bizga 62 ming dollarga tushdi. Bu texnikani o'zlarimiz bir nima edi? Konfetman, meva, sevaz va shunaqa tashishga oldik. Xohlasa endi buni o'sha boy o'zingizdan ham so'radim bu narsani. Nimaga furgon emas, xolodilnik variantini, refrigerator oldingiz deganda aytdingizki, o'sha ma'lum bir temperaturada saqlash kerak bo'lgan, tashish kerak bo'lgan mahsulot bo'lar, o'sha go'sht mahsulotlari, mevalar, sochuvchi bizda mana ertaga yoz kelyapti. Shokoladlar ham tashiymanda, shirinliklar yoz kunlarida mana erib ketadi olib borguningizcha. O'shaning uchun bu sizga qulayroq, ha? Ha, bu qulayroq. Shuni biz shuni qaror qildik, shuni oldik. Hammasiga rahmat. Yaxshi kunlaringizga buyursa, endi qanchada oldingiz bu texnikani? Qachon kelib menejerlarimiz bilan gaplashdingiz u qancha muddatda ishingizni bitirib berishdi? Birinchi kun kelgandik, mana ishimiz bitdi, uchinchi kun gaz ustanovka qilib berishdi. Hammasiga katta rahmat. Hammasi zo'r bo'ldi. Demak, hozir birinchi kun keldingiz, to'lovni qildik. To'lovni qildingiz, o'sha mana bugun 3-chi kun gazini ham ustanovka qildirib olib chiqib ketyapsiz. Ha, bo'ldi. Gazini bo'lmasam, narzullarga. Assalomu alaykum. O'zingiz bitta endi nimalar qo'ygansiz? Nechtalik balonni qo'ydingiz? Bitta tushuntirib bering buni aka. Avvalambor assalomu alaykum, China Motors kanali kuzatuvchilari. Mana chakman ref mashinamizga, xolodilnik mashinamizga gaz bilan ustanovka qilib berganmiz. Akamiz oldilar, bir yo'la gazini ham shu yerda garantiyalik qilib, garantiyani ichida gazini ham qo'ydirib ketamiz degandilar. Mana mashinamizga 6 ta 150 talik gaz balondan ustanovka qilib berganmiz. 2 ta bu tomonda, 4 ta u tomonga. Bu mashinamizga 1 yil garantiya berganmiz, 50 ming kilometr probeg va bu mashinamiz 6 ta gaz balon bilan necha kilometr masofa yurib bera oladi. Bu mashinamiz 6 ta 150 talik balon bilan 400 kilometrdan 500 kilometrgacha masofa yurib bera oladi, xudo xolasa. Motor qismiga keladigan bo'lsak, Gilza, Porsche, zavodskoy gaznikini qo'yganmiz, redaktorlari koreyski bo'lgan, kompyuterni sistema bo'lgan. Xullas, pod garantiya sifatli narsalar bilan ustanovka qilib berganmiz. Akamizning fikrlarini bilsak, aka, ustanovkamiz yoqdimi sizga, aka? Yoqdi. Hammasi zo'r, hammasi yaxshi bo'ldimi? Xudo xolasa, akamiz orqa tomonni bitta ko'rsatib o'taylik. Bu o'zi aslida orqa tomonida mana oldingi obzorlarda ham ko'rsatganmiz, lifti bor. Bu orqaga bunday tushib, bemalol ustiga narsalarni yuklash olib chiqishga bu 1 tonnaga mo'ljallangan lifti o'zi. Lekin boya Begzod aka aytdilarki, bu narsasidan men foydalanmayman dedilar sizga. Ha ha ha. Bu narsasidan foydalanmayman, bu menga kerak emas dedilar. O'shaning uchun buni oldirib tashlab, buni tegida ham ancha bo'sh joy qoladi shuni. Mana bu tomonida mana nasoslari turibdi. Akamiz bu lifti akamizga kerak emas ekan. Kelajakda misol 2 oydan keyin, 3 oydan keyin o'sha bunisini oldirib kelaman va orqa tomoniga ham menga gaz balon qo'yib bering dedilar. Mana orqa tomoniga ham xudo xolasa 2 ta 100 talik u tomonga, 2 ta 100 talik bu tomonga, 4 ta 100 talik xudo xolasa akamizga ustanovka qilib beramiz. Xudo xolasa yana kimga shunaqa servis xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol China Motors'ga aloqaga chiqaveradilar biz. Sifatli servis xizmati. China Motors o'zida gaz servisi bor. Xuddi shu. Arzon akam o'zlari chiroyli, akkuratli qilib, garantiyalari bilan qo'yib beradi. Idealni qilib qo'yib beramiz. Bu o'sha har doim aytganimiz, yana bir marta qaytarib aytamiz. O'zimizda gaz qo'ydirilganda hech qanaqa garantiyasi buzilmaydi. Shunda. O'sha salon tomonidan berilayotgan 1 yillik garantiya buzilmaydi. Motorlari, hamma narsasi garantiyasi o'zida qoladi. Xuddi shunday aka. O'shaning uchun texnika olayotganda
narxlari bo'yicha endi aytib o'tamiz. Narxlari bo'yicha pastda raqamlar qoldirilgan, servis xizmatini keyin arz qilgan o'zlarining nomerlari qoldirilgan bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib, narxlar haqida to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Biz bu yerda narxini aytmadik, sababi hamma mashinaga har xil balon qo'yiladi baribir. Har xil balon va har xil narxda chiqadi. Shuning uchun narxiga qiziqqanlar uchun pastda nomer qoldiramiz. O'sha nomerga aloqaga chiqsalaringiz podrobna qilib ma'lumot berishga harakat qilamiz. Narzilarga bo'lmasam sizga bemalol aloqaga chiqib ko'rishadi. Salomat bo'ling narzilarga. Bekzod aka, sizdan yana bir ikkita narsani so'rayman. Bundan oldin ko'pki texnika haydagansiz? Akamlarda bor edi, KAMAZ bor edi. KAMAZ bor. KAMAZ haydab ko'rgansiz, haydagansiz. Xudo xolisa endi buni hozir gaz zapravka qilib Xorazmga ketasiz. Xorazm. Ko'proq qaysi viloyatlarga qatnaysiz? Endi ko'ramiz. Nasib bo'lsa, xudo xolisa vodiyga ham qatnaysiz. Xudo xolisa. Toshkentga yaqin orada yo'lingiz tushadimi? Endi xudo xolisa tushadi. Xudo xolisa, men bu narsani nimaga so'rayapman? Ko'pchilik endi buni Xitoy mashinasi, gaz tushmaydi, yo'lda nechtasini ko'ryapmiz deyishadi. Bu narsani so'rayotganim sababi, agar yaqin orada Toshkentga yo'lingiz tushsa, albatta siz hozir nomerlaringizni olib qo'yganmiz, telefonlashamiz. Perevallarda yurib ko'ring. Yo'lingiz tushsa o'sha vodiy tarafiga ham borib ko'ring, o'zingiz bu yoqdagi vohani perevalda ham yurib ko'ring. Gaz qanchaga yetyapti misol uchun? Qancha probeg? Narzilloh aka sizga qancha probeg berdilar-yu? Bu qancha yurib beryapti? Etkanlarida yurib beryaptimi yo'qmi? I perevallarda qanaqa tortishi? O'sha narsalarni ham yana bitta xudo xolisa video qilamiz. Xudo xolisa. Nasib qilsa iloho. Yaxshi kunlaringizga xizmat qilsin aka. Yaxshiliklarda ko'rishaylik. Yana xudo xolisa bu bilan ishingiz yaxshi bo'lib ketib, keyingi texnikalarni olishingizni ham kutib qolamiz aka. Xudo xolisa. Ko'nglida bor. Xudo xolisa, charchamay yaxshiliklaringizga xizmat qilsin. Sog' bo'ling.